Alo, ha Samir? Alo, kelyapsanmi? Ha, boryapman, boryapman. Uyga vazifani qildingmi? Uyga vazifa? Ali, bo'la qol, kech qolyapmiz, tezroq borish kerak. Aka, Ha? sizlar borib turaveringlar, men orqanglardan yetib olaman. E, o'zing bilasan. Yur Shahzod. Alo, Alo. Samir, Ha. nima deyotganding? Samir, Ha. uyga vazifa deyotgandingmi? Ha, uyga vazifani qildingmi? Yo'q, qilganim yo'q. Voy, ahmoq. Kecha ustoz ertaga mana shu uyga vazifa bo'yicha nazorat ishi olamiz degan edilar. Endi 2 olasan. Bo'pti, kela qol tez. Nazorat ishi. Endi tamomman. E, Ali, maktabga bormadingmi? A, bu akang ham, singling ham ketib bo'lishdi-ku. Ha, nima bo'ldi? Bobojon, Ha? mama mazam bo'lmayapti. Ha? Qani, qani? Boshim judayam qattiq og'riyapti. E? Yetmaganiga tomog'im ham E? shishib ketdi. To'xta, to'xta, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta, maktabga bormaysan. To'xta, maktabga bormaysan. Seni yaxshilab bir davolaymiz. Tushundingmi? Men popkalarni yechib tur, men hozir kelaman. Hozir, hozir. Yes! Endi men ozodman. Maza qilib telefon o'ynayman. Ha. Ha, Ali. Mana, mana uni ol. Sig'ingni o'lchab ko'ramiz, xo'pmi? Ma, ma. Ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'lib. Ha, ha, ana. Bobo, Labi. bugun aniq maktabga bormaymanmi? Iye, albatta aniq maktabga bir hafta bormaysan. Seni davolaymiz. Tushundingmi? Eh, esiz. Juda ham maktabga borgim kela turdi-da. Ey, ey, ey! Ey, kallang joyidami? Shu ahvoling, kasal holing bilan maktabga borasanmi? Ey, menga qara. Maktabga bormaysan. Mana bu ismingni o'lchab tur, men hozir kelaman. 34 isitma? Bunaqasi ketmaydi. 39. Bu boshqa gap. Ali, Alijon, nevaram. Issig'ing nechi bo'pti? Qani berchi. Osh. O, oy vo! O, o, 39 ku. Isitmang juda baland. Menga qara. Sencha o'ranib, o'ranib yotib tur. Mencha hozir doriga borib kelaman. Xo'pmi? E, o'ranib yot, o'ranib yot. Yotib ol, yotib ol, yotib ol. Yes! Ber, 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 mana yoningda turibdi. Ha, yaxshi. Bo'l, bo'l, bo'l. Ana, ana. E, bu yerda nima qilib o'tiribsan? Bor, xonangga kirib, o'ranib yot. Mana shu salqinroq ekan. Ismam tushsin deb shu yerda o'tiruvdim. E, bahona qilma. Tur, bor, o'ranib yot. E, o'rgildim. Mana shu yaxshi edi. Yoqil, yoqil, yoqil. U ana yoqildi. Ot, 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 ot. E, qayerga otyapsan? Ana, ana, yoningda turibdi. Ali. Ha? E? Kompyuter o'ynayapsanmi? E, menga qara. E, bu yoqqa o'ta. Ey, ey bola, kompyuter o'ynayapsanmi? Undan ko'ra mana bu dorilarni ich. O'ranib yot. Senga aytyapman. Mushtim kelib ketdi. O'ranib yot. Tur o'rnidan. Bu menga umuman yoqmayapti. Shahloni yuzi hech ko'z oldimdan ketmayapti. Aytma, bugun juda ham zo'r bo'ldi maktab. Dugonalarim bilan birga mazza qilib o'ynadik. Zo'r bo'ldi maktab. Ha. Voy, va nihoyat keldinglar. Ali, nega bugun maktabga bormading? Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum bobojon. Yaxshi baholar olib keldinglarmi? Ha. E, Ali, sen nima qilib turibsan? Bor, xonaga kir. Buning issig'i 39. Oldiga yaqinlashmanglar. Kir dedim. Bobo, Kir dedim. Jahlimni chiqarma. bobo. Kir dedim. Sizlar qo'linglarni yuvinglar, ovqat tayyor. Yur Shahzod. Baba. Baba. Ha, ha. Ertadan maktabga chiqsam bo'ladimi? Bergan dorilaringiz ish berdi. Mana otday bo'lib ketdim. Aniq tuzaldingmi? Ha, ha, aniq tuzaldim. Mana otday bo'lib ketdim. Mayli, borsang boraver. Bo'pti, mayli. Rahmat bobojon. Yes, ertaga maktabga boraman. Alo, Alo? Ali, Ha, Samir. kelarsan endi maktabga? Ha, bugun maktabga boryapman. Ha, kelayotganing yaxshi bo'pti. Onatil ustoz kecha kelmagandilar. Nazoratchini bugun olamiz deyaptilar. Nima? Ekranda dovchalar.